Assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim. Sevgiga qaram bo'lish osonmi? Sevgiga qaram bo'lish, bir insonga bog'lanib qolish o'tayam azobli. Zemiz Ahmedovaman, psixoterapevt, psixologman. Ruhiyat kengliklarida o'sha bog'lanib qolish haqida. Siz bir insonga qaram bo'lib qolishingiz haqida. Bu azobli, bu sizni yig'latadigan, bu sizni hayotingizda mustaqil qaror chiqarishingizga to'sqinlik qiladigan holatdir. Kutasiz, yig'laysiz. Telefon bo'lmasa, sizga munosabat, sizni eslash bo'lmasa, kuni bilan o'sha haqida o'ylaysiz. Kimlar bu holatga kiradi degan savolga javob beraylik. O'zida psixologik nuqsoni bor. Ya'ni samoocenka past deymiz, o'ziga baho berish past bo'lgan inson boshqa bir insonni o'zidan buyukroq, o'zidan mahobatliroq va meni albatta qutqarib oladi degan fikr bilan yashaydigan insonlarda psixologik bog'lanib qolish o'ta ham kuchli bo'ladi. Bu inson nafaqat o'zini past ko'radi, past biladi, balki qarama-qarshisidagi insonni o'zidan baland biladi. Uni yo'qotib qo'ymaslikka intiladi. U hozir ketib qoladi deb qo'rqadi. U hozir mendan boshqa yaxshisini topib oladi deb qo'rqishni asosi psixologik qaramlikdir. Psixologik qaram bo'lgan insonlar hayotda azoblangan, sadist ko'rgan, sadist degani ya'ni unga ta'ziq o'tkazuvchi munosabat tarbiyasini ko'rgan insonlar bo'lib, bular endi hayotda qutqaruvchini meni tashlab ketmagin. Men tashlab ketsang, men qiynalaman. Men yo'qman sensiz. Men sensiz hech kim emasman degan fikr bilan yashashadi. Bunday insonlar o'sha psixologik qarablikdan chiqib ketishadimi, yo'qmi? Chiqib ketishi ozor bilan, chiqib ketishlari o'zini ayblash bilan, depressiya bilan, g'am bilan, musibat bilan, ya'ni bog'lanib qolish har doim o'sha bog'lanib qolgan insonga, ikkalasi ham bog'lanmaydi, bittasi bog'lanib qoladi. O'sha bog'lanib qolgan insonga katta psixologik zarbalar beradi. U hayotini mazmuniga aylantirib olgan bo'ladi, yaxshi ko'rib qolgan insonini. Usiz menga hayot yo'q, kelajagimni har bir nafasi usiz emas. U bilan birga uy, u bilan birga meni qutqarishlari, menga pul berishi, meni orzularimga yetkazuvchi yelka u. U meni qo'llab-quvvatlaydigan, har kuni o'rningdan tursan, sultonsan axir deydigan shu ayol bo'lmasa men hech kim emasman. U meni jonim, jahonim, u yo'q bo'lsa men hech kim emasman degan psixologiyani asosi bog'lanib qolishdir. Bunday insonlarga nima ham deya olamiz? Albatta hozirgi bog'lanib qolish paytida bu kasallik, bu psixologik muammo, buni oxiri unday tugaydi, bunday tugaydi degan gapimiz ta'sir qilmaydi. Vaholanki ta'sir qilmaydi. Ular o'sha ehtiyojlarini qondirayotgan va mana shu yo'lni bosib o'tayotgan bo'lishadi. Ammo o'sha yo'lni oxirida o'zini topib olish, o'z chegaralarini qo'yish, kutgan narsasini o'zidan topish, oldiga qo'ygan mahobatli orzularini qo'ldan kelguncha o'zi bajarish kerakligini tushunib yetish bilan tugaydi. Buni oxiri ko'ngli qolishi, ba'zan turmush qurib olgan bo'lsa, ajrashishlar bilan ham tugashi mumkin. Endi nima qilish kerak? Avvalo, bilingki, siz uchun sizni baxtli qilib beradigan bitta inson bor. Meni bir kitobim bor, sizni baxtli qiladigan inson.
juda ko'p mani o'quvchilarimdan eshitdimda, Zebins opa, sizni baxtli qiladigan inson degan kitobni olganda shu inson qayerda ekan men topib olsam deb o'qidim. Oxirida har bir varag'ida hatto aytyapsizki, bu o'zingsan deyapsiz. Sizni baxtli qiladigan bitta inson bor. Bu o'zingiz. Hayotda bitta odam meni tashlab ketmadi. Hayotda bitta odam menga yolg'on gapirmadi. Hayotda bitta odam o'zingni qo'lga ol, qaror chiqar, baxtli bo'l deb aytdi. Bu men edim. O'zim edim. Psixolog Zebins Ahmedova men edim. Siz ham o'zingizni baxtli qiladigan insonni topib oling. Bu sizsiz. Qaram bo'lgan psixologik qaram bo'lgan insonlarga nima deyishimiz mumkin? Sizga psixolog maslahati kerak. Ya'ni bog'lanib qolishdan chiqishingiz uchun o'sha sizni yorqin, zavqli orzularingiz o'tishi kerak. Orzulardan ketish osonmi? Kechib ko'rganmisiz orzungizni? Hali yetib bo'lmagan, ammo ichiga kirib yashagan uyingizdan ketish osonmi? Hali minmagan, lekin orzularingizda ichiga kirib mazza qilib minib ketayotgan mashinangizdan ketish osonmi? Orzularni ko'mish, uni qabristonga aylantirish o'ta ham mushkul. Ammo faqat shu ishni qila olsangiz, yangi o'zligingizni topa olsangiz, o'sha mashinani ola olmaslikni o'rniga aniq reja qo'yib, qaysi yilda, necha yildan keyin qaysi psixologik qat'iyatlar, finansiviy, ya'ni pulli imkoniyatlar bilan yetishingizga aniq reja qo'ysangiz yetasiz. Buning uchun o'zingiz qo'lga oling, qat'iyatli bo'ling va qaror chiqaring. Qatta qaror, qatta qat'iyat sizning ichingizda. Voz kechishingizda, kechira olishingizda o'zingizni va kutgan insoningizni. Mani eshitayotgan, sevib qolgan inson, qaram bo'lgan inson, mani tinglayapsizmi? Sizni ichingizga yorug'lik kirishi uchun qalbingizga taxt qo'yib, taxtga kim o'tqizdingiz? Yaratgan egammi, nuri bormi? Qalbingiz taxtida yoki qalbingiz taxtida bir yigit, bir qiz, boshqa bir inson bor. Inson qalbini ichiga bir insonni kiritar ekan, u inson endi boshqarishni boshlaydi sizni. Yo'q bo'lib qoladi, boshqaradi, baqirib yuboradi, boshqaradi. Va bu boshqaruvlar endi sizni bog'lanib qolishingizni to'xtata olmaydi. Qachonki qalbingizdan chiqarib, real dunyoga haligi insonni qo'yib qo'yib, unga qarab munosabat bildirasiz ekan, bu sog'lom munosabatga aylanadi. Buni otini psixologik chegara, psixologik hudud paydo qilish deyiladi. Aytaylik, men sizni uyingizda taqillatdim. Kim deb so'radingiz? Men aytdim, o'g'riman dedim. Nimani o'g'irlagani kelding dedingiz? Sani halovatingni o'g'irlagan. Sani ishonchingni o'g'irlagan. Menga ishonib qolib qalbingni taxtiga o'tkazib qo'yib, endi meni hukmimga zor bo'lib qolishingni o'g'irlagani keldim deganda, siz mana shu taxtga, mana shu psixologik hududingizga faqat o'zingiz hukmronlik qiling. Qul bo'lmang. O'zingizning orzularingizga va orzularingizni berib qo'ygan boshqa insonni qulda qolib ketgan kelajagingizdagi zavqingizga o'zingizni qul qilmang. O'zingizdan kuting, boshqalardan esa hamkorlik kuting. Shundagina psixologik qaramlikdan chiqib ketasiz. Albatta isitmalash bo'ladi. Albatta ko'z yoshlar bo'ladi. Qancha davom etadi? Ko'p emas. Avvalo bu sizning qaroringiz, qarordan keyin qarorni ijro etish davomida kechagi kunga qaytishlar, buni esa ko'z yosh deb ataymiz. Yostig'ingiz bir necha kun yoshlanishidan qo'rqmang, psixologik qaramlikdan shundagina chiqib